Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Bugun iqtisodiyotdagi barcha sa'y-harakatlar aholi uchun daromad manbai yaratish, kambag'allikni qisqartirishga qaratilgan. Shavkat Mirziyoyevning saylovoldi uchrashuvlarida joylardagi ehtiyoj va aholi talabidan kelib chiqib hududiy dasturlar belgilangan edi. Ular uchun kelgusi yilda qariyb 75 trillion so'm mablag' ajratilishi rejalashtirilgan. Endigi muhim vazifa bu dasturlarni mahallaga tushirib, ijrosini ta'minlashdir. Yig'ilishda shu boradagi chora-tadbirlar muhokama qilindi. Xususan kelgusi yilda oilaviy tadbirkorlik dasturlari, ishsiz aholi va yoshlarni kasb-hunarga o'qitish, xizmat ko'rsatish sohalaridagi loyihalarni amalga oshirish uchun 13 trillion so'm ajratilishi ko'zda tutilgan. Bandlikni ta'minlashda eng katta sohalardan biri qishloq xo'jaligi. Kelgusi yilda paxta va g'alladan bo'shaydigan 80 ming gektar maydon aholiga ajratilishi belgilangan. Meva-sabzavotchilik klasterlariga 2 trillion so'm, shu sohadagi loyihalarga 100 million dollar. Tomorqalarda mahsulot yetishtirish uchun yana 100 million dollar yo'naltiriladi. Aholi tomorqasida dehqonchilikni yo'lga qo'yish uchun banklar tomonidan 7% stavkada imtiyozli kreditlar beriladi. Davlat investitsiya dasturi doirasida jami 18 trillion so'mlikdan ziyod 1700 yaqin loyiha, tarmoq va hududiy investitsiya dasturlari doirasida 22 milliard dollarlik 9 ming ta loyiha amalga oshirilishi belgilangan. Ularning natijasida mos ravishda 135 ming va 305 ming ta ish o'rni tashkil etish maqsad qilingan. Prezident bundan buyon dasturlar vazirlikda emas, mahallada shakllanishini, ularni hokimlarning yordamchilari o'zi mahallabay tamoyili asosida ishlab chiqishi zarurligini ta'kidladi. Kelasi yili xalqaro moliya tashkilotlaridan jalb etilgan 2 milliard 200 ming dollar mablag'ni o'zlashtirish hisobiga 109 ta loyihani amalga oshirish rejalashtirilgan. Buning samarasida 28 ming aholi bandligi ta'minlanadi. Davlatimiz rahbari xalqaro moliya tashkilotlaridan jalb qilinadigan mablag'larni ham mahallaga bog'lash muhimligini qayd etdi. Yig'ilishda hokim yordamchilari faoliyatini samarali tashkil etish masalalari ham ko'rib chiqildi.